Mau uyning ne qara. Uyda uy qilib turishchimi? Hamda barini yeb turinglar. Rahmat aka. Yaxshimi do'stlar, men Ansar, Mavo Shangjiao. Avo Temirqo'ng, hiliqi eksanga o'xshash to'xtamay chaqib teshildigan. Nima degan to'la chaqib teshilgan, ey budam. Bu chaqni yaxshilab yemlatmaydi ekan. Undan keyin rost miyadagi axlatlarni yig'ishtirib pechat qilib yotdik. Undan keyin men bir shoppingda mani xato so'zlabdi men qarindoshlar. Suv to'liqlaydi deb tizg'a. Bu buni hiliqi bu Yangi Zelandiyaning mili. Bu hiliqi bo'g'imlarga hiliqindaq yaxshi yaxshi hiliqi mulozimat qildi-chu. Masalan, men kunda velosiped haydayman, manandan bir ikkini yeb olsam kunda mau hiliqi tizlarim og'rib boshla qildi-ku, man boshla qildi-ku. Man yeb olsam shu og'riqlardan xoli bo'laman. Undan keyin cho'nglarda kelib bo'g'imlar og'riydigan shundoq ishlarga yana foyda qildi, yaxshi. Undan keyin manandan olsanglar navoda Maş astidagi ulanmaga esib qo'yma. Bir kunda 2 taldan yesanglar bo'ldi. Ichidan 60 tal chiqadi. 79 kuy. Shu ozroq qimmat. Shu arzon molning sho'rpisi yo'q debdiki. Shu ozroq qimmat. Undan keyin bo'ldigan mol. Men kunda yevyapman mana bugungi qadar shunchalar ig'ir velosipedni shu ishtiribmi, velosipedni haydab yuribmi, hech yerim og'rimaydi. Shunday yaxshi. Yangi Zelandiyaning. Undan keyin qarindoshlar, men tiz og'riqqa, iliqi tizlar iliqi bir xil og'riydi-ku, oshningga yaxshiroq bir iliqi foyda qilgan bir harakatni o'rgatib qo'yay. Ma yampishimizga hech nimani qo'ymay, mashundaq tomlarga yo'linib, undan keyin mashundaq o'ttasak o'tayay. Mashundaq o'ttasak, undan keyin ma tizimizga iliqi foyda. Buni iliqi suvli qilib boqsanglar ham bo'ldi. Hamma yerdan tizinglarga ravris foyda qildi ma harakat. Ma harakatni jiqaroq qilib bersanglar, tiz og'riqdan hamda yaxshiroq xoli bo'lsizlar degan gapda mani tangishkash. Mani chaqin men o'zim bir yemlab bermasam bo'lmasa yo'l ovmayki. Ley, volay kini no. Ley. 找不到漏气的地方。你找到了吧？你看，我就说嘛，你补的一点都不好。哎，这个叫补腿吗？手可以撕得了，这个还叫补带吗？这个？Ma bir yo'li ovatmaydigan lekin Mani keyin chog'idagi yil yana chiqib ketib bordi. Vaqt bir vaqt bo'lib ketib bordi bu. Ajab bir bu yo'l olmaydi. Bu kunimiz buning chaqin yemlash bilan o'tamdi, nima? 对不对？对。不对不对，不对不对。哦，那边墙角山有点找了好几个，你看这里这里这里。嗯。 Kamerning sog' yeri yo'qga qaranglar. Uch yerda ko'pik chiqyapti hozir. Yana men hozir buliqib bo'ldim, bu yerda yana bir nima teshiklar bor ekan. Bu yerda yana 3 tal. 哎，用我的吧，我的还可以坚持到那个八轮胎，能可以塞得进去。我之前也是给别人这个样子塞的。不，别忙忙动你们。Mana velosiped oxiri o'xshaldi. O'zining kameralari teshilib, vayr-vayron bo'lib ketdi. Shuning bilan mening kameram maniga cho'ng kelib qoladiki, yo'g'on kelib qoladiki. Shuning bilan amal yo'q, qaplab o'tdik. Undan keyin yerlari xeyli yaxshi turdi. Endi bu bir yerga berib, undan keyin kamerani almashtirib, endi men balontaga yo bo'lmasa 90ga berib beytaydan bitta ilib olmasam, men chatoq qilaman endi. Endi yig'ishtirsa, kun tushug'anda madam. Nagim berib ketamiz. Oxir qo'zg'aldik. Ma Xiaozhangning ismi Urumchi Mochang degan ekan. Vochon. Nima degan qalaymi ya bu? Qanday aka, yaxshimi aka? Yana shu qo'liqmi aka? Shundaymi? Bu quruqliq. Ey, xo'sh yoqmabdi-ku. Nima bo'ldi? Maning to'la chaq teshilib degan. Mashina besib olaymi? Yo'q. He? Maning to'la chaq teshilib, shuning bilan oxiri bo'lmay. Yangi chaqnadash. Mening aning kamera kichik edigina. Mening kameram yo'g'onti. Tushmagan, shuning bilan amal qilib tushiryaptik. Menikini tushirib yotdik. Ya, bo'ldi. He? Aka, bir tanlam. Bir tanlam, bir tanlam. Yo'q, uyingni ne? Bir chaqda. Bir tanlam. Boshqa tayyorliksiz bo'lib qoldi. Ya. Oyoq mang'ini, mau uyingni ne qara. Uyda uy kim turishimi? Hamda barini yeb turinglar. Rahmat aka. Oddiy bo'lib qoldimi nima? Ya. Sen jeb oddiy bo'lib qoldi deyaversang-ku. Seni Rahmat aka. Mishat ko'gini mana shu cho'ng bir qo'shalik. Rahmat aka. Yo'lda avaylab manga. Nima? Yo'lda uxlab qolmayman. Yaqin 4 soatda bir 20 aramamiz. E xo'sh, ne? Bo'ldi aka. Yaxshimi? Yaxshimi? Bilan. Yaxshimi, yaxshimi? Yaxshimi aka? Qanday aka, yaxshimi aka? Yaxshi. Uxlab qoldi azosi bor. Voy, rahmat. Rahmat sizlarga. Rahmat. Rahmat. Rahmat aka. Rahmat, xo'sh. Biz miyada tabiiy shakllanib qolgan uydan bir tal tepib oldik. Lekin maviyning ichida yasak bo'lmay ekan, bu uyning ichida xeyli jiqnim bor ekan. Bu uyning ichida yasak chatoq chiqadigan o'xshaydi. Shuning uchun biz chidirni ayaga tikdik. Mamo shamol to'saydi-ki, mayoq qilib chiqqan shamol vahshat chiqar ekan. Shuning bilan o shamol to'saydigan men chidir tikdim. Undan keyin bu yerlarning bundoq to'saq yerlari bor ekan, bu tabiiy shakllanib qolgan yerlarning tova. Shuning bilan biz to'saqlarni ozroq ichib, undan keyin uyning ichiga kirdik. Erta Balg'untayga berib bo'lamiz. Undan keyin hozir oddiygina tomoq yetib, yeb, undan keyin shipin kesmoqchi. 对不对？不对，也对，对对。对，嗯。